Ramazan ayını Allah Teala özünün ayeti kerimesine merhamet kılıp Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezine amenu kutibe aleykumusiyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettequn. Sadakallahul azim. Ey iman keltirganlar. Sizlerden evvelki kavimlerge roza tutuş kendi farz kılıngan bolsa sizlerge hem hud düşündü roza tutmaklık farz kılındı. Şayet ki takvador bolsalaringiz. Mana Ramazon oyi demak taqvo oyi. Roza tutishdan asosiy ko'zlangan maqsadlardan biri demak o'zimizda taqvo malakasini hosil qilish. Va ana shu hosil bo'lgan malaka tajriba qolgan 11 oy davomida bizning hamrohimiz bo'lsin. Xuddi roza oyidagidek taqvodor bo'lgan holda davom etaylik. Zarracha boshqa oylarda ham shu taqvomizga, fazilatimizga zarar yetmasin. Jarohatlanib qolmasin, majruh bo'lib qolmasin. Kelasi Ramazongacha ulasak, kelasi Ramazonda yana ham ko'proq tajriba orttiramiz, borib-borib taqvo bizning maqomimizga aylanib qoladi. Maqom degani bir insonni o'shasiz tasavvur qilib bo'lmaydigan fazilati. Masalan, Hazrat Usmonni saxovatsiz, tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada bo'lganlar Hazrat Usmon. Hazrat Umarni adolatsiz hech qachon tasavvur qilib bo'lmagan, ularni maqomiga aylangan bo'lgan. Ana shu darajada yutuqlardan, fazilatlarni maqomimizga aylantirib yuboraylikki, bizning nomimiz zikr qilinganda falonchi olimmi, falonchi taqvodormi, falonchi parhezkormi, falonchi saxovatpesha odammi? Yoki falonchi xushmuomalalik insonmi? Haligi adolatparvar insonni aytyapsanmi? Va hokazo degan go'zal bir fazilatlar bilan yodga olinadigan darajada bo'lishimiz kerak. Ramazon esa bizlarga bu borada Alloh taoloning katta bir marhamatiki, mazkur fazilatlarni jamlab olishimiz uchun hamma imkoniyatlarni o'zida mujassam qilgan oy.